Qizimning turmush o'rtog'i uzoq safarga ketgan edi. Hozir uning ketganiga 5 oy bo'ldi. Ba'zilarning aytishlariga qaraganda, er va xotin 6 oydan ortiq ko'rishmasa, qaytadan nikoh o'qitish kerak emish. Haqiqatan ham shundaymi? Yo'q, undoq emas. Aralarida gap o'tmagan bo'lsa, urush janjal, taloq masalasi ko'rilmagan bo'lsa, unaqa gapni hech, demak, ko'tarishni hojati yo'q. Turmush taqozosi bilan ba'zi bir sabablarga ko'ra orada ayriliq bo'ladigan bo'lsa-yu, ikki taraf, demak, o'zlari rozi bo'lgan bo'lsalar, ahli inoq bo'lgan bo'lsalar, taloq masalasi ko'rilmagan bo'lsa, o'z-o'zidan taloq tushib qolmaydi. Mumkin emas. Bu mutlaqo mumkin emas. Mana shu gap ham, ya'niki 6 oydan ortiq er-xotin bir-biri bilan ko'rishmasa taloq tushib qoladi degan gap ham katta musibatlarimizdan biri. Bu ham savodsiz kishilarni, shariat ilmlaridan bexabar odamlarni shariatga tiqilishi, mahmadonalik qilishi, o'zini bilimdon qilib ko'rsatishi uchun qilgan bir noto'g'ri xatti-harakatlaridir. Bu narsani, demak, kishilarni tashvishga qo'yish, shubhaga solish qandoq bo'lishini mana shu savolni o'zidan ko'rib turibmiz. Bir oila qattiq tashvishlanmoqda. O'z ixtiyoridan tashqari majbur bo'lib bir er safarga ketgan, endi ayolning qarindosh urug'lari, ehtimol erining qarindosh urug'lari, o'zi eri xotin ikkovlari ham agar 6 oygacha kela olmasa taloq tushib qolarmikin degan qattiq bir tashvishdalar. Bunga o'xshaganlarni soni sanog'i yo'q. Gapni esa hujjati yo'q, dalili yo'q, asosi yo'q, tarqab qolgan bir gap. Buni yana ko'pchilik e'tibor bermayotgan boshqa bir og'ir musibati bor. Bu ham bo'lsa, ana shundoq tarzda boshqa yoqqa ketib qolgan kishilar bir muddatdan keyin qaytib kelmasalar, endi 6 oydan ko'p o'tdi, taloq tushgan bo'lsa kerak degan gumon bilan xotini erga tegib ketishi yoki kelinni ota-onalari erga berib yuborish holatlari ham bo'lmoqda. Bular hammasi shariatga xilof ishlar. Hech qayerda hech kim er-xotin 6 oydan uzoq ko'rishmasa oralariga taloq tushadi degan gapni aytgan emas. Bu narsa mutlaqo bo'lmag'ir bir gap hisoblanadi. Taloq er kishini, demak, xotiniga sen taloqsan deb taloq so'zini aytishi bilangina tushadi. Boshqa vaqtda o'z-o'zidan taloq tushib qolish ma'nolari bo'lmaydi. Balki ajrash turlari bor, ular alohida bir masala hisoblanadi. Shuning uchun barcha mu'min musulmonlar, er-xotinlar, ularning ota-onalari yaxshi bilib olsinlarki, uzrlik holatda shunaqa orada ayriliq bo'lganda er uzoqroq bir safarga ketib, ma'lum muddat oiladan uzoqda yurgan bo'lgan hollarda hech qachon o'z-o'zidan taloq tushib qolmaydi. Bu narsani hamma yaxshi bilib olishi lozim.